Dadasi, mendan rozi bo'ling. Ketadiganga o'xshayapman. Сразу roziman, xotin. Сразу. Jasur rozi bo'lib tashlamang. 1-2 kun bor hali. Au, endi oldini olib qo'yapman-da. Men ketsam yana jirtillab uylanib olmang, a? Tepadan qarab turaman. Uzoqdan kontrolda bo'lasiz. Ha, onangni ham ko'r. Baxt tug'ildi-yu o'ldi-da. Nimadir dedingizmi? Hayo o'zim. Xotin, tur endi. Qara, mana yaxshisan-ku. Soppa sog'san. Ha, tuppa tuzuk chakaging ishlab turibdi. Men ishonmayapman-da. Yo'q, dadasi, rostdan. Men sezyapman. Точно mi, xotin? O'ta точно. Aniq hazilmas, a? Aldasam o'lib keting. E, san o'zingni oldin mani jo'natmoqchisan-ku. Ras mazang bo'lmayotgan ekan, xotin, mayli. Damina. Nimadir kerak bo'lsa, mana ering yoningda. Chaqirasan, chovib yetib. Rahmat, dadasi, boringizga shukur. Mayli, men dam olaman. Rostdan kasalsan, a? E, rostdan deyapman-ku. Chiqing, yo'qoling. Mayli, xotin, dam ol, dam ol. O'ladigan odamni oxirgi so'zi qonun. Mayli, dam ol. Shu yerdaman. Kutyapman. Tinchgina o'lishga ham qo'ymaydi. Ha, dugonalarimga o'laman deb qo'yganman. Bu kishi bo'lsa asabimni buzar. Nima bu? Nimasan san? Asallarim, shakarlarim. Danu, onasini emsin. Boyman. Tinchlikmi, xotin? Nimaga? Tinchlik? Ketish oldi sal ko'pmasmi u? Ha, endi kerakli yukni og'ir yo'q deyishadi-ku. Bahonalaringiz ham ko'pda sizda, xotinjon. Men o'ylab qoldim-da. Yana 1-2 yil yashasammikin? Ha, bu dugonalaringga nima deysan? Erim o'lgani qo'ymadi deyman. E, hayron qolaman-da. Mana shunday gaplar ayollarning kallasiga qanday kelarkin, a? Normalniy keladi. Shunchaki yelkalarni bo'sh qo'yish kerak. Xotin, o'sha gap. Bu miya emas, qarg'a cho'qilagan yong'oq.